Makkaga. И mana Makkaga keldik. Voy, Makka! Yagona nega Madinada edi. Ramazon oyi bilan tabriklayman, bolalar. Bir haftada ikki video chiqarmay qo'ydim. Nimaga desa, sizlar obuna bo'lmaysizlar, aktiv bo'lmaysizlar. Shuning uchun aktiv bo'linglar. Aktiv bo'lsangiz, shunday narsalarni ko'rasizlar. Makka yagona. Shu yerga keldim endi. Qishloqdan kelyapman bu yerga. Bitta ko'rsatay bolalarga deb. Like bosib, obuna bo'lib qo'yinglar. Shu videoda 5 ta like yig'ilsa, nima? Video chiqarib, ko'p-ko'p videolarni chiqaraman. Shuning uchun nima qilish kerak? Like bosib, obuna bo'lish kerak. Sizlarni laykingiz, obunangiz hech narsa emas. Men ketsam-u, sizlar nima? Ketsam, YouTube'dan sizlar xafa bo'lasizlar. Shuning uchun like bosing, bo'lmasa ketaman YouTube'dan. YouTube'dan ketsam nima bo'ladi? Like bosib, obuna bo'ling. Xayr, bolalar, sizlar bilan Master 279 bo'ldi. Xayr.